خب حاضر بارم من تیار دارم زور جایگه بارم از آلین دادست های بالا سین چای چی میزم من حاضر یوب سیدلر بیمالا من کچه دیچه من جانب یک بالم خان آیه دادنگ دارلر تو گپ پایگن بگون این سیندن چکمسن بالم خوب آیه آب گلمن Hayalim canallarda Ota onam uylemey Tükün destirhanlarda Yaşlık diye havluk Hayalim canallarda Ota onam uylemey Tükün Dasturxonlarda O'tar ekan bu davr Ketar ekan bu davr Yigit davrim suray deb Qolmayin armonlarda Ota onam g'animat jahonlarda ota-onam g'animat bu yorug' jahonlarda Rızası cennet Nehrige canım tutay Ular canımdan kımmet Harzan bulup şündülden Kürsetey mihir kımmet Hayge borsam bazım tuy Yürümen osmanlarda g'animat bu yorug' jahonlarda ota-onam g'animat bu yorug' jahonlarda bolam ha oyi dadangning ahvoli kundan kun og'irlashyapti bolam Bugün dorlarni olib kelib ber bolam. Xo'p, oyi. Olib kelaman. Doktor Bemorni yaqinlari sizlarmisiz? Ha, men o'g'illari bo'laman. Dadangizda xolancha yaxshi. Mana bu dorilarni vaqtida ichirib turasizlar. Albatta, vaqtida ichiraman.
Doktor, dadamni ko'rsam bo'ladimi? Bemalol ko'rishingiz mumkin. Ota onam quvongan ko'zlarini shoshiray. Mirzo bitgan navoni kuylab turib boshuray. Jannat bo'lsa yer bo'lay. Tabarruk tomonlarga